doim sportchi bilan yonma-yon yuradi jarohat. O'sha holatda Liman o'yinchisi 5-chi o'yinchi bo'lib maydonga chiqqanda to'pni tasodifan noto'g'ri bosib olgan oqibatda jarohat oldi. U narsani birinchi men unga e'tibor bermagan edim. So'ng to'pni olib qo'yganimdan so'ng uni ovozini eshitgandan o'zim ham juda ham shok tushib qoldim. Bu narsa men o'zim yoshligimda ham bir marta boshimdan o'tgani uchun bu narsa qanaqa bo'lishini juda yaxshi bilaman. Shuning uchun men o'ylayman, natijadan ko'ra baribir insoniylik muhim deb o'ylayman.